Mende oldu yigitler bilen gaplaşganmisiz? Siz qanaqa javob kerak sizga? Qanaqa javob kerak? Javob topa olmaganim uchun qani yigitlar bilan gaplashganmisiz degan menga savol qiynayapti-da. Shu narsaga javob topa olmaganim uchun sizdan so'rayman hozir. Gaplashyapman? Gaplashgansiz? Faqat gaplashgansiz xolosmi? Ya'ni men jurnalist bo'lganim uchun ham hamkasblarim ko'pincha erkaklar bo'lardi, yigitlar bo'lardi. Shu masalada ham gaplashganman. To'g'ri, men ham siz so'rayotgan ma'noda ham gaplashganman. Chunki ochiqcha gaplashish kerak baribir. Siz ham erkin bo'lishingizni xohlayman. Hozir erkin gaplashishingiz